Bay degani savdo degani. Savdo degani demak oldi sotdi qilish. Bir molni ikkinchi molga almashtirish deydi eski vaqtdagi ulamolar. Chunki dastlab insonlar savdo aloqalarini o'rnatgan paytida pul bo'lmagan. Birov uyidagi bir molini olib kelib, o'ziga kerak boshqa molga almashtirgan. Bu almashtirishlar davom etib yurib, keyin sekin-sekin rivojlanib, undan keyin pul chiqqan. Haligi narsalarni ko'tarib yurmasdan pulni borib, pulga almashtirish yo'lga qo'yilgan. Hozirgi bizni ko'zi o'ngimizda savdo desa pulga bir narsani sotib olish tushuniladi. Lekin aslida haligi gap bir molga boshqasini almashtirish savdo deyiladi. Tijorat savdodan ko'ra kattaroq ma'noni ifoda qiladi. Bugungi kunni tili bilan aytganda moliyaviy muomalalar deyiladi. Ana moliyaviy muomalalar inson jamiyatining o'zaro aloqalar ichida o'ta ahamiyatli muomala hisoblanadi. Va bu aloqalar ichida eng muhim o'rin egallagan demak soha hisoblanadi. Shuning uchun siz bilan biz mo'min musulmon insonlar bu boradagi ta'limotlarni yaxshilab o'rganishimiz, ularga ixlos bilan amal qilishimiz matlubdir. Shunda topgan narsalarimiz halol bo'ladi, qilayotgan muomalalarimiz halol bo'ladi va o'sha o'zimiz uchun topgan molimiz, o'zimiz uchun qilgan muomalalarimizni diniy ta'limot asosida qilganimiz uchun o'zimiz bu dunyoda moddiy manfaat ko'rsak ham ajr savob olamiz. Ajr savob olamiz. Ana